Jovdiragan ko'zlar qarshilar bunda. Mehrgizor yuzlar qarshilar bunda. Hamma yog'i to'kis, taqdiri kemtik. Onam degan so'zlar qarshilar bunda. Siz onam emasmi? Ko'zlarda savol. Siz onam emasmi? So'zlarda savol. Onang bo'lgim kelar shudam bolajon. Darding olgim kelar shudam bolajon. Onang qaylardadir bevijdon kezar. Onang qaylardadir sargardon kezar. Niyati otangdan o'ch olmoq bolam. Otang omonat baxt ishratda suzar. Otang borligingni unutgan butkul. Bir sayoq go'zalning og'ushida qul. Tilga olging kelmas nomini hatto. Sen uning xatosi. Tuzalmas xato. Onang yengil hayot ko'chasida xor. Kunlari bemazmun, tunlari beor. Sen uni kutishdan to'lmaysan bolam. Zor bo'ladi bir kun izlaringga zor. Kechir. Yangiladim yaringni qo'zim. Kechir. Boshqa kutma onangni qo'zim. Onang bo'lgim kelar yig'lama go'dak. Darding olgim kelar. Yig'lama go'dak. Sen vatanga suyan. Tashlamas vatan. Boshing silar. Ko'zing yoshlamas vatan. Toling oq bo'lsin. Vataning omon. Suyan vatan bo'lgay dardingga darmon. Bir kun ulg'ayasan holday o'sib. Mehr tilar onang yo'lingni to'sib. Sen o'ch ololmaysan. Kechirasanchi. Sen o'ch ololmaysan tilayman tuzim. Olam. Tug'ilganing tuproq qo'llasin. Atrofingda do'sti o'rtoq qo'llasin. Omon bo'lsin issiq bag'ri vatanning. Shu vatanga mehring ko'proq qo'llasin. Yozsam she'r, dostonim kamdir bolajon. Bersam aziz jonim kamdir bolajon. Siz onam emasmi? Ko'zlarida savol. Siz onam emasmi? So'zlarida savol.